Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari va Buxoro UZ kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, aka-ukalarimiz, qadrdonlarimiz. Bugun hafta kuniga chorshanba 2022-yilning 4-may kuni. Demak, bugungi videorolikimiz Buxoro viloyat. Xo'sh, Maxosa. Maxosa, shunday. Maxosadan bo'lyapti. Demak, Maxosa dam olish maskanini oldiga. Gazoil, UZ gazoilining orqa tomoniga, demak, Rabotak qishlog'i. Qishlog'da. Demek şu yerden video rolik tayyorlaymiz. Video roliklarimiz maqul bo'lsa yoksa like bosing ve kanalımızda obuna bo'ling. Videolarımızda xato va kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Xo'sh, bu yerda sotiladigan quy-quyizlarimiz bor. Tomosha qilasizlar, kimga maqul bo'lsa demak akamizga telefon qilasizlar. Telefon raqamlari ekran yuziga qoldiriladi. Narxlar albatta kelishtirib beriladi. Akamizga dastavka xizmati yo'q, dehqon akalarimizdan dastavka xizmati yo'q. Narx navolarini demak ko'rasizlar. Kimga maqul bo'lsa akamiz telefon raqami ekran yuziga qoldiriladi. Shu raqamlarga telefon qilib o'zlari bilan bog'lansangizlar bo'ladi demak. Xo'sh, demak birinchi boshda men hozirda umumiy ko'rinishini ko'rsatib o'taman. Qo'ylarimiz mana shu qo'chqorlarimiz bolasi mana. Mana shu ikkita qo'chqorlarimiz bolasi. Anchagina yirik qo'chqorlarimiz bular qirg'iz parodami? Qanaqa paroda? Tojik paroda. Tojik paroda qo'chqorlarimizdan. Mana orqa tomondan biladiganlar bu narsani rangidan ham bilib olishi mumkin bu qo'chqorlarimiz. Zot mana shu qo'chqorlarimiz bolasi, qo'chqorlarimiz bolasi demak. Kashdan svet qo'chqorlarimiz bolasi. İkita qo'chqor qo'ychoqlarimiz orasida yuribdi. Bu yerda demak bo'g'oz qo'ylarimiz ham bor, ona bolalarim bor. Hammasi bilan bir boshdan narx navosi bilan tanishtirib o'taman. Demak, xo'sh, telefon raqam qoldiriladi, telefon qilib berasizlar akamizga. O qora quloq qo'ylarga qiziquvchilar, qora quloq qo'ylarga, hisoriga qiziquvchilar, hisoriga mana baralarimizni ko'rinishi. Anchagina yirikroq baralarimizni o'zi ham qo'chqorlarimiz ham anchagina qo'chqorlarimiz ham sotuvda, demak, obsha hammasi sotiladi bu yerda demak. Hozir bir boshdan chiqarib narx navosi bilan to'liq tanishtirib o'tamiz demak. Xo'sh, demak ilk ona bola qo'ylarimizdan boshladik. Eng kichkinasi, eng orug'i mana shu orasida deng, bolasi o'ziga teng bo'lib qolgan mana shuni ham. Qo'chqorim bolasi urg'ochimi? Urg'ochi. Nechinchi qorin? 2-qorin. 2-qorin tug'ishi bolachasi urg'ochi. Narx qancha? 1 million 800 ming so'm. Bu albatta aytilish narxi, akamiz o'tib beradi narxidan. Ikkinchisi bu ikkita yo'q. Xo'sh, mana uch bug'uz? Yo'q, u bolalikmi bu ham? E'tibordan zo'rroq ekan mana buni. Bu taxminan 2-qorin bu. 2-qorin. 2-qorin narxi qancha? Bolachasi qaysi, sariqmi? Mana bu sariq. Mana bu sariq mana. Qo'chqorchami urg'ochimi? Mana bolachasi. Narxi 2 million 300 ming so'm. Mana bu bolachasi mana. 2 million 300 ming so'm narxi. Xo'sh, keyingisi oq bosh. Buni e'tibordan anchagina yaxshiroq. Qo'yimizni o'zini taxminiy vesi 60 kilo 65 kilo jo'y vesiga. Anchagina yirikroq. Xo'sh, bolachasi qaysi edi buni? Kichkina qora. Kichkina qorachami? Ha. Mana chetda turibdi. Mana u chetdagisi mana. Mana u bolachasi mana. Hisori mana. Qo'chqormi? 2 million 800. 2 million 800 ming so'm narxi. Jivoy vesiga 60 kilo 65 kilodan ziyodroq u. Xo'sh. Ana bu barrachi mana bu. Qaysini bolasi u? Mana bu barra. Hayda, ularni ham hayda, hayda. Ana bularni ham chiq, o'shani ham chiqur. Qaysi biri? Mana oq bo'sh bolasi shumi? Qaysi? Ana ana bu oq bo'sh. Ana shu oq bo'sh bo'lsa ha, uni ko'rsatdik demak. Narxini ham aytdik uni. Mana bu. Mana bunisi. Bola qalon sariq. Xo'sh, sarig'i. Xo'sh, demak bu ham bo'g'oz mana unisi, mana u sariq. Hamnalardan sariq ham bo'g'oz mana u. Yo'q, bu ikkovi sotilmaydi-ku. Bu ikkita. Qo'ltasadikmi bu ikkovi? Yo'q, qo'ying tursin qarab. Mana bu bilan, demak bu bilan mana oq qo'yimiz, qizil quloq qo'yimiz, demak bu sotuvga emas. Xo'sh, qo'chqorlarimiz narxi bilan bitta tanishtiraylik. Aka, taxminan 130 kilo, 125 kilo chiqadigan kashdan svet qo'chqorlarimiz. 9 million so'm. 9 million so'm narxi, nechta tish bo'lgan bular? 4 tish bo'lgan. 4 tish bo'lgan, bunisi ham, unisi ham. Demak, anchagina yirik qo'chqorlarimiz 4 tish bo'lgan. Zod uchun, urug'chilik uchun o'qiydigan variant qo'chqorlarimiz bular. Bunisi 8 million. Keyingisi 8 million so'm. Unisi 9, bunisi 8 million so'm. Ikkovi ham 4 tish. Ikkalasi ham 4 tish. Yoshi bir xil, hisori qo'chqorlarimizdan bular. Xo'sh, mana shuni bolasini bu sariq ko'rsatdik, narxini ham aytdik aka buni. Qora quloqlardan bir gapiraylik aka, qora quloqlar. Qora quloq, mana u bolasi. Aha, qo'chqorchami? Aka, oldiga o'tiring. Hey, foto. Aha. Bu tarafi qaysi? Bu tarafi. Mana bu onasi. Xo'sh, onasi mana shu. Xo'sh, narxi qancha buni? 2 million 300 ming so'm. Videoga to'liq ko'rinibdi, lekin narx navosi bilan tanishtirish vaqtiga qo'ylarimiz anchagina ko'chaga chiqmaganligi uchun xo'sh, videoga olish sal qiyinroq bo'libdi. O'sha uchun buni bolasi bu ha, ana shuni qora quloq bolasi mana shu. Mana shu mana. Mana bolachasi. Anchagina yirikroq. 2 million 300 dedizmi? 2 million 300 ming so'm.
Yana ketdi. Xo'sh, demak, keyingisi yosh baramiz 1.5 million so'm. Bu o'tgan yilgi baralarimizdan mana bunisi. 1.5 million so'm narx aytilibdi. Bu ham kelishtirib beriladi. Anchagina e'tibordan yaxshiroq buni ham. Demak, men hozir ko'rsatib o'tayotgan qo'ylarimiz o'zingiz kelib, narx-navosini o'zingiz akamiz bilan tortishib, talashib olishlaringiz mumkin. Qo'ylarimiz akamizga anchagina arzonroq. 1 million 800 ming so'mdan 2 million qanchagacha edi? 2 million 800 ming so'mgacha. Qo'chqorlar sal narxi endi o'zlaringiz kelishib olishingiz mumkin qo'chqorlarimiz 8 million so'm 9 million so'm qo'chqorlarimiz narxi. Mana bu bo'g'oz qo'yni ayting ancha yirik qo'yimiz bor-ku mana shu. Bu boshi oqa. Uzun qo'y bor-ku mana. 2.5 million so'm. Mana shu qo'yimiz demak 2.5 million so'm mana. Bo'g'oz qo'yimiz. 4-chi qorin o'sha. Xo'sh, ko'rsatmadik deganimiz mana oq boshni bitta ayting shuning narxini mana buni. 2 million 800 ming so'm. 2 million 800 ming so'm oq bo'sh qo'yimizni narxi. U ham bo'g'oz. Xo'sh, bu yerda demak opshi nashta bo'g'oz, nashta ona bo'la. Ona bo'la 4 ta. Bo'g'ozi 10 ta atrofida. Demak, 10 ta atrofiga bo'g'oz qo'ylarimiz, 4 ta ona bo'la qo'yimiz. Kimga qaysi ma'qul? Demak, kimdir ona bo'la oladi, kimdir bo'g'oz qo'ylarga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bo'g'oz qo'ylardan ham olishi mumkin. Akamizni kelib uylariga adreslarini o'zlariga telefon qilsangizlar to'liq tushuntiradi. Kamchilik bo'ladigan bo'lsa akamiz o'zlaridan yana so'rab olishlaringiz mumkin. Qaysi qo'y ma'qul bo'lsa akamiz o'ziga atmetka qilib yuborsangizlar shu narsani adelini tashab beradi akamiz demak. O'zlaringizga video qilib. Mana bolachalariga e'tibor qilsa, bolachalar ham anchagina yirikroq bularni. Qo'chqorchimi sarig'im? Urg'ochi demak. Ko'paysin variantdan bu yo'q. Mana shu qo'ylarimiz demak, hammasi bilan tanishtirib o'tdim menimcha. Sal pal bitta yarimtasi qolib ketgan bo'lsa akamiz o'zlariga telefon qilasizlar. Mana umumiy ko'rinish qo'ylarimiz mana. Nima qo'chqorimizni ko'rinishi. Mana. Xo'sh, shuning bilan video roliklarimizni demak yakunlab, albatta narxlari kelishtirib beriladi. Dehqon akalarimizdan olaman degan akalarimizga demak, dehqon akalarimizdan video mana. 1 million 800 ming so'mdan 2 million 800 ming so'mgacha narx aytilayotgan qo'ylarimiz e'tibordaniga e'tibor qilasizlar. Bog'ozi ham bor, ona bolasi ham bor orasida. Har xil varianti bu. Ikkita qo'chqorimiz ham sotuvga, kashtan svet qo'chqorlarimizga qiziquvchi akalarimizga demak, qo'chqorlarimiz ham anchagina yirikroq bo'ladi. Mana. Mana qo'chqorlarimiz umumiy ko'rinishi. Xo'sh, ayting nomeringizni? 90lik. 745. 745 45 11. 45 11. Mana shu raqam demak ekran yuziga qoldiriladi. Shu raqamlarga telefon qilaverasizlar.